Assalomu alaykum. Men Dilnoza Kubayeva sizlarga Baby Time kompaniyasining innovatsion mahsuloti haqida ma'lumot bermoqchiman. Baby Time metodikasi tunda uxlamaydigan, tez-tez uyg'onadigan va ko'p yig'laydigan farzandlari bor onalarga mo'ljallangan o'quv qo'llanmasidir. Ushbu metodikaga amal qilsangiz, hech qanday dori vositalarisiz, majburlash, gipnoz va boshqa usullarsiz farzandingiz uyqusi atigi bir necha kunda to'liq tartibga keladi va u mustaqil uxlashni boshlaydi. Baby Time metodikasi jahonning yetuk mutaxassislari tomonidan ishlab chiqilgan va O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tavsiya etilgan. Ushbu metodika maxsus raqamli kod biriktirilgan kitob shaklida bo'lib, 3 oydan 3 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun mo'ljallangan. Metodikani to'liq o'qib chiqib, operatorlarimizga qo'ng'iroq qilsangiz, kitob ichidagi maxsus kod yordamida ular sizni mutaxassislar bilan bog'lashadi. Kompaniya mutaxassislari bir hafta davomida barcha savollaringizga javob berishga tayyor. Endi farzandingizni qo'lda ko'tarib yurib tebratish, turli dorilar berish yoki ruhiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatib, majburlab uxlatish aslo kerak emas. Baby Time metodikasini bir marotaba sotib olish orqali biz bilan bir necha kunda yuqori natijalarga erishishingiz mumkin. Nahotki bunga dorilarsiz erishish mumkin? Mumkin. Baby Time metodikasi 500 ga yaqin oilalarda tajribada sinalgan va ijobiy natijalarga erishilgan. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va Baby Time metodikasini maxsus narxda xarid qilib, bir necha kunda farzandingizni mustaqil va sog'lom uyquga o'rgating. 71 231 90 90. Ha, aytgancha, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. Baby Time farzandingiz uchun mustaqil va sog'lom uyqu metodikasi.